Umra va haj safarlariga borish ochig'i ota-bobolarimizning asriy orzusi va armoniga aylanganligi haqiqatdir. Shaxsan prezidentimiz tashabbusi bilan so'nggi yillarda ushbu muqaddas amalni ado qilish uchun qulay sharoit yaratildi. Bugun minglab hamyurtlarimiz mazkur amallarni emin-erkin ado qilib, qulay sharoit va imkoniyat asosida yurtimizga qaytishmoqda. Biroq mana shunday yaratilgan imkoniyatlarni suiiste'mol qilgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi uddaburon shaxslar muqaddas amalni niyat qilgan hamyurtlarimiz ishonchiga kirib, turli noqonuniy yo'llar bilan ularni ushbu safarga jo'natishga urinish holatlari uchramoqda. Natijada esa yillar davomida umid bilan pul yiqqan otaxon, onaxonlar ziyorat davomida muammolar girdobida qolib, safari o'ziga tatimay uyga qaytganlar ham bor. Joriy yilning 3-aprel kuni hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tasvirdagi shaxs umra safariga jo'natish uchun tegishli litsenziyaga ega bo'lmagan holda 2 nafar fuqarolarni umra safariga jo'natishini aytib, jami 2300 AQSh dollari miqdoridagi pullarni Marg'ilon shahrida olayotgan vaqtda ushlangan va 2300 AQSh dollari ashyoviy dalil tariqasida olingan. 2025-yil 3-aprel kuni Farg'ona shahar Ichki ishlar boshqarmasi tezkor-qidiruv xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi umra safariga jo'natish uchun vakolati bo'lmagan holda fuqaro va uni turmush o'rtog'ini umra safariga jo'natishni aytib, jami 2300 AQSh dollari miqdoridagi pullarni Marg'ilon shahar Zuhra MFI hududida olayotgan vaqtida tezkor-qidiruv xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida ushlanib, undan tadbir uchun ajratilgan 2300 AQSh dollari miqdoridagi pullar ashyoviy dalil tariqasida olingan. Hozirda gumonlanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-modda orqali 168-modda 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorida O'zbekiston Respublikasi fuqarolari uchun umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish uchun litsenziya olish tartibi belgilangan va ushbu faoliyatni litsenziyalash uchun vakolatli organ O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitasi deb belgilab qo'yilgan. Ushbu shaxs buni bila turib, tegishli hujjatga ega bo'lmasdan fuqarolarni umra safariga jo'natishga uringan. Eng achinarlisi, shu yaxshi niyat bilan safarlarga borishni maqsad qilib chiqqan fuqarolarimiz soddaliklari tufayli shunday firibgarlar tuzog'iga tushib, aldanib qolishyapti. Bunday firibgarlik holatlari hozirgi kunda respublikamiz barcha hududlarida, jumladan Farg'ona viloyatida ham kuzatilyapti. Fuqarolarimizdan iltimos qilib qolamizki, safarga chiqishdan oldin faqat rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan va hukumat tomonidan ro'yxatdan o'tkazilgan sayyohlik agentliklariga murojaat qilishlarini, har qanday to'lovni amalga oshirishdan oldin shartnomalarga diqqat bilan e'tibor berib, bu agentlik yoki sayyohlik firmalari haqida internetdan yaqin tanish-bilishlardan to'liq ma'lumotga ega bo'lgan holatda keyin safarga chiqishlarini iltimos qilib qolamiz. Hurmatli hamyurtlar, siz ham yuqoridagi shaxsdan jabrlangan bo'lsangiz, yaqin oradagi ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Bunday shaxslarga ishonib, firibgarlik qurboni bo'lmang. Umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish faoliyati uchun litsenziya olgan yuridik shaxs orqali safar qiling. Ogoh bo'ling.